olasan. Oxir aka, sizniki ham emas, bizniki ham emas, 7 mingdan boshlasak bo'ladimi aka? Ey, tegmayman. Barcha shu Bag'dodli novoylarga salom. Yaxshi ishlanglar, ishlanglar omad. Salomat bo'ling, do'stlarga hammasiga salom. Xudo xolasa mashina bozoriga keldik. Mana do'stlar, xudo xolasa mashinalar biroz arzonroq bo'lishini kutyapmiz. Imkoni boricha dehqonlar qatoriga kelganmiz do'st. 26 ga bermadingiz. Dehqon minaman desa kelishaveramizmi o'sha pulga? Bor. O'shaga velosipedga bo'lsa ham kelishaverar ekan. Xo'p bo'ladi aka. O'rtacha. O'rtacha. Udari yo'qmi oldidan? Yengil elpi bor. Yengil elpi. Pulini arzonroq qilib berar ekansiz xudo xolasa. Ya'ni 296 ming. 296 ming yurgan qaytarilmagan. Uni yo'da 6.5 ming ko'rdik aka, yo'lida qiling 300 ming yurgan ekan. Qancha atrofida telefon qilaylik yopishgan endi. Telefon o'sha Uzdrive'dan desa tushib beramiz. Uzdrive'dan desa tushib berishar ekan do'stlar. 2.5 ming puli bo'lsa variantga. Do'stlar, sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon Aziz do'stlar, Tiko so'ragan obunachilarimiz bor edi. Tikolardan ham ko'rsatdik qo'limizdan kelgancha. Agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Xudo xolasa yaxshi video bo'ldi degan umiddamiz do'stlar. Videomizni boshladik. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasi holati ideal holatda, tikka mashinadan so'raganlar uchun mana do'stlar, holati yaxshi, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Yurgan 200 ming atrofida yurgan, hozir ko'ramiz, ochib berishdi. Nechinchi yil? 16, 2016 yil, prostoy salon, 205 ming kilometr yurgan mana. Ichki holatlari kobrilar tashlangan. Juda yaxshi saqlangan mashina. Mana do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasa. O'zimiz o'sha Kia Karnaval sotilgan akalarimizdan ushbu avtomashina o'zlariniki sotilgan bo'ldi. Xatoylari yaxshi. Firma nomerdan o'zimiz nomimizga ham o'tkazib beriladimi? O'zimiz nomimizga o'tkazish imkoniyati bor. Xo'p, oldini ochmabmiz-ku. Oba, orqasini hozir ko'ramiz. Degan shumcha bo'lgan ekan-da. Ana. Xo'p, 3-talik motor, 3-chi pakalini reduktorimiz, bez gidravlika, bez konditsioner, g'irt prostoy. Xo'p. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari radnoy kraska. Karimizning qaysi tomonidir sepilgan ekan do'stlar. Xo'p. Kaliti o'zidami? Orqasini bitta ochaylik aka. Kalitini bersangiz shunik. Aka. U aka. Kalitini. Kalitini bering. Hozir kalitini olamiz. Kalitini bering, orqasini ko'rib olaylik. Ya, o'zida ekan shekil, ya. Men bunaqa kalit deb o'ylamadim. Orqasini ochgani. Aha. Xo'p, hozir bitta bu yerda bo'lish kerak. Ana. Bilganimda ertaroq kelar ekan mana buqa. Kraskasi toza. Petnorex topkasi. Ey, qattiq bo'pti shekil. Xo'p. 65 dal temirmet o'rnatilgan. Holati yaxshi. Umar rasxoti yo'q, pardalar o'rnatilgan. Narxi qancha ekan? 4.5 mingdan tushib beriladi. Misol uchun variantga ham kelishsa bo'ladimi buni? Variantga yarim pulini berib turib variant qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Variantga imkoniyati bor. Boshqa mashinaga, barterga kelishaveradi unga ham. Hamma yo'liga imkoniyati bor. Bank orqali ham kelishsa bo'ladi. Hamma yo'liga bor ekan do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Qancha atrofida telefon qilaylik yopishgan endi. Telefon qilsangiz, Uzdrive'dan desa tushib beramiz. Uzdrive'dan desa tushib berishar ekan do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishar ekan do'stlar. Xudo xolasa bozorlayni bersin aka. Obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasi ko'ringlarchi do'stlar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan prostoy. Xo'p, yurgani qancha aka? 84 ming kilometr yurgan, tozami? Toza. Xo'p. Dehqonlar qatoriga o'tganmiz. Dehqonchilikmi yoki tirichilikmi aka? Tirichilik. Tirichilikda. Xo'p bo'ladi mana ichki holatlari do'stlar.
Holat yaxshi, kobrilar tashlangan ushbu avtomashinamizga. Xo'p. Petnorax topchasi? Yo'q. Xo'p, dokument shetda bitta o'raman aka. Shetda bitta o'rar ekan dokumenti. Mana prostoy. Xo'p, 3 ta motor, 3-chi pakelina reduktorimiz, mana yoppa ko'rinishlari. Do'stlar, xo'p, kraskasi toza, petnorax topchasi yo'q. Mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Aka, kalitini shuni ochib ko'rib olaylik. Mana o'zlari ochib beradilar. Xo'p. Mana. Benzinli yurganmi? Benzinli yurgan bo'ladi. Bitta taylarini ko'rib olsak, do'stlar. Mana do'stlar, holati yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi aka, sekin ochyapmiz. Mana zapaskalarimiz bor, yurgan tushgan. Holati yaxshi. Xo'p. Benzinli hidi ham urib turibdi, do'stlar. Narxini qancha deyapsiz aka? 4000 dan tushib beriladi. Aka 3800 3200 3.5 atrofida berasizmi aka? 3.5 atrofida. Qanchaga bermadingiz aka sir bo'lmasa? 36 ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barterga imkoniyati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib turib qolganini variant qilsangchi? Variant. Bank orqali bitqizsangchi? Bank orqali bitqizsa bo'laveradi. Biror oyga ajdani qilib berasizmi aka? Yo'q, faqat naqd pulga kelishiladi. Xo'p, bo'ladi, bozorlayin versa aka, sog' bo'linglar. Navbatdagi Matiz avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, MX Space da ko'ringlarchi, holati yaxshi holatda. Xo'p, aka daveringizga ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Daveringizga ham bo'laverar ekan. Mana holati, do'stlar. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi, 3 ta motor, 3-chi pakelina reduktorimiz, gidravlikamiz ushbu avtomashinamizda. Yurgan kilometrlarni o'z ko'ramiz, balonlari yaxshi. Xo'p, desak mana oyna ko'targichlari Pollux. Mana yoppa ko'rinishlari, do'stlar. Hop, 284 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana yoppa ko'rinishlari. Orqalarini bitta ko'rsak, kobrilar tashlangan ushbu avtomashinamizga. Tak, deganda oldini ko'rdik. Bu tomondan ko'rinishlarini bitta ko'rib olsak. Xo'p. Aka, kraskasi qanaqa? Qonli kraska. Narxini qancha deyapsiz? 3 deyilyapti, kelishtirib beriladi. Oldi orqasi butunmi? Butun. Oldi orqasi butun. Qanchaga bermadingiz aka sir bo'lmasa? Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? Boshini prush qilgandir. 26 ga bermadingiz. Dehqonni minaman desa kelishaveramizmi o'sha pulga? Jinda qo'shadi. Boshqa mashinaga barterga? Jinda yetmay qolsa-chi? Yetmay qolsa ham kelishaveradi. Bank orqali ham bitqizsa bo'ladi, xudo xolasa. Egalaridanmi aka? Yo tirichilikdanmi? Egalaridan. Dokument behijolat. Do'stlar, egalaridan ekan. Bozorlarini bersin, sog' bo'lasin. Matiz avtomashinasi best. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda ko'ringlarchi. Yurgani qancha aka? 122 ming kilometr yurgan. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Ushbu avtomashinamiz egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikda. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Aha, chexol poli o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga mana yurgan kilometrlari, mana audio sistemalari, mexanika korobka, bar o'rnatsak, hop, pult o'rnatsak, kobrik tashlasak bo'ldi, xudo xolasa aka. U o'zimizga qarab kelishaveradi, xudo xolasa. 3-chi pakelina reduktorimiz, gidravlikamiz, 4 ta motor, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Bez konditsioner. Konditsionerlarni olib qo'yilgan. Mana bu tomonda ko'rinishlar. Tozami aka? Qayt qaysi detalda? 30%? 30% cha kraskasi. Krilo, kapot. Kapot, oldi kapot toza. Oldi kapot toza. Oldi kapotda bor ekan. Mana shu yerda bor ekan, do'stlar. Hop. Deganda 100 talik, 65 talik temir metan shaffof o'rnatilgan zapaskalarimiz kelishilsa qo'yib beriladi, xudo xolasa. Do'stlar. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3.5 ming kami bor. 3.5 ming kami bor. Aka, naqd sanasak 3 ga berib yuborasizmi aka? Yo'q. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? Kelishamiz, 3.5 naqd yozib ko'ramiz, bo'ldi. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 3100 ga berganmiz. 3100 ga jinda qo'shilsa ketadi. Jinda bor. Jinda bor. Xo'p, bo'ladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q. Jinda yetmay qolsa variant qilsangchi? Kelishamiz. Variantga ham imkoniyati bor. 6 oygacha berib yuborasizmi yoki 3 oygacha?
Uzağa ajdana gün köneti var eken de. Ajdana gün köneti var. Bank orkali bir tıksa böyle uğrağım eken. Bank orkaliyen bir tıksa böyle uğradı. Bozorlayını versen eken sağ ol iler. Kafta maşinamız 2011 yılda işler çıkarılırken. Rangi of sivette körülerçi dostlar. Hop. Yürgeni kança eken. Bazı körü verişe. Tutta balonumuz yakşı. 266 bin. Hayır 76 bin. 276 bin mi o? 76 bin dozu mu? 276 bin. Aha, bu oldu eken. Hop, aldığını görsek, kobriyle taşınırken poliglerimiz, şu bakta maşinamızda. İkinci payı ise? Tozda ikinci payı ise, taşkarısı üçü bugün dostlar. Hop, şok onlatılırken diskası var. Hop, desek. Deveriniz beri uğratsın eke. Deveriniz beri uğradı. Bu şey Kareski motordan, üçüncü pakelinde reduktörümüz, hidralikamız, akümülatörlerimiz. Hop, bu limeni halette. Motor rasxoti yok mu eke? Motor rasxoti yok mu? Rasxoti yok değil yaptı. Zor halette diye şey yaptı. Deveriniz ki en verir olarken. Hop. Bana batarsıl kursatsam sizler gel bana. Çikol poli kılınken hami yoku cocoy de. Doğalısı. Orkasını açsak. Ana. Orkaları. Dostlar. 65'te yok 75'te el temir metan. Zapaskalarımız var. Sizi koçken halos. Hatta gülleri cocoy de. Kiraski askana kayke. Kiraskansı yeşil gibi lan, aşı kanatı da iken. Yeşil bilen kanatı da iken. Hop, narkını kaçı deyirsin? Narkını 52 kem var mı eke? 52 kem var. Kelişponamız diye şey yaptı. Eke egelerden mi yok, tırıçilik değil mi? Bizdeki tırıçilik. Tırıçilik, yolda akıllı keliştir biraz. Ele, dokumenti bir hıcalet. Hop, kança gibi vermez, zeka sırf olmasa. Turiyarım atrafı da kelişponamız mı? Tepesi de. Tepesi de kelişlerdi. Başka maşinaki bertirgen imkaniyatı? Başka maşinaki bertirgen kelişti imkaniyatı var. Yarım pulumuz nakit bulup durup koyduğunu variyant kısaçı. Ajdanaga imkaniyatı var. Ajdanaga imkaniyatı var eken dostlar. Mindirilmesinden kelişli orada. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Başka maşinaki bertirgen imkaniyatı var. Bank orqali bitkisi bo'ladi mı? Bank orqali bitqisi bo'laveradi. Xo'p bo'ladi. Bozorlayni bersangiz sog' bo'linglar. Mana do'stlar, navbatdagi Spark avtomashinamiz 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 230 000 km yurgan. Davenisga ham beriladimi? Tota balonimiz yangi. Shoqi bor, diskasi bor, 3-chi payisi, tashqarisi o'zi ham 3mi? 3 qilingan, o'zi 1. O'zi 1. Ha, 2-1. 2-chi payisi mana do'stlar, oyna ko'targichlari. Mana hop, holati yaxshi. Tashqarisi 3 qilingan ekan. Chexol o'rnatsak bo'ldi, xudo xolasa. Barlarimiz bor, kovrlar tashalgan ushbu avtomashinamizga. Oba. Hop, yurgani 239 000 km yurgan. Kraskasi tozami? Toza. Petno rektopka? Mana shu tomonda petnosi bor. Hop, bo'ladi. Hop, eski motordan kondisionerimiz var, gidralikamız var, akümülatörlerimiz yaxşı mı? Yaxşı. Üçüncü pakelene reduktörümüz. Hop, motor rasxoti yok. Şu bu avtomashinamız bana yapı körünüşleri. Hop, arkalarını bir tek körü basa kendi. Tek, dostlarım bana. Ake egeler daha mı yok, tırışılıyor değil mi? Orada 12. Ne çift egelerden? Egesinde. Daki menti bir hıcalat. Şaffaf demir metan 75 TL'lik zapaskalarımız var, yürgen çüken tızı koçken halaz. Halatı yakşı. Tek. Oba. Narkını kancı da yaptı sakin? 500 tur da yaptı. 500 tur otu verirlerdi. Kamı var. Dostlar. Eke naksanesi teoriyelimge yapışıp oladı mı? Teoriyelim. Cicepas. Kancı ki vermedi lan sır bu mesela? Birinci bazarı. Birinci bazarı 5 tarafı da mocalıklı yapsın. 5 tarafı da keliş balışımız mümkün eken dostlar. Başka maşinaya bert tergin köyleti var mı? Keliş balışımız mümkün. Maslatla şüpürüş erken dostlar. Başka maşinaya keliş balış mümkün. Yarım pulumuz yetmezse variant gin köyleti var mı? Altı ayı da kıveramız. Üç ayı. Satışga chiqilgan biror oyga ajdana qilib berar ekansiz, xudo xolasa, aka, bank orqali bitqisa ham bo'laveradimi?
Bank orqali ham bitqisa bo'larkan, do'stlar, yetmaganini bir oy ajdaniyasi bor ekan. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, ko'ringlarchi, hech qancha yurmagan, holati ideal holatda. Xo'p, yurgani qancha aka? Yurgani. Mana do'stlar, ichki holatlari ikkinchi paysa, mana akvaprint, ushbu avtomashinamiz. Xo'p, 73 000 kilometr yurgan bo'ladi. Aka egalardami yo tirichilikdami? Ko'p yillar tashalgan. Ushbu avtomashinamizga salafanlar taqib, tayyor qilib qo'yishgan. 18. Tozda 18, sizilmagan, qirilmagan deyilyapti. Ko'ringlarchi. Qancha puli? 200. Pulini hozir bilamiz, do'stlar. Xo'p. Mana ABS tizimimiz, gidravlikamiz. Xo'p. 3-chi pakalena reduktorimiz, Toshkent motor, ushbu avtomashinamiz. Xo'p, bez konditsioner. Xo'p. Orqalarini ko'rmadik. Va orqasini ham ko'rib ko'raylikmi? Bez konditsionerga o'xshadi. Oba. Mana do'stlar, shaffof temir metan zapaskalarimiz bor, holati yaxshi. Xo'p. Chizilgan, qirilgan joylari ham yo'q. Yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? 6.5 kami bor. 6.5 kami bor. Narx sanasak aka, 5.7 ga berib olasizmi aka? Qanchaga bermadi sir bo'lmasa? 56 ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi. Xudo xolasa. Kelishib olamiz deyilyapti tepasida do'stlar. Boshqa mashinaga barterga ham kelishaveramizmi aka? Faqat naqd pulga kelishiladi. Aka, jinda yetmay qolganini variant qilib bering aka. Imkoniyati bormi ajdanaga? Necha oygacha imkoniyati qilib bering? Ko'rish gaplashamiz. Xo'p bo'ladi. Bank orqali ham bitqisa bo'ladi. Gaplashamiz, telefon qilishaversa. Xo'p bo'ladi aka. Egalaridan tirichilikda bas. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'linglar. Bugun obunachilarimiz uchun mana Nexia 1 avtomashinasi navbatdagisi. Do'stlar, ko'ringlarchi. 2009. Ha, 99 ding. Hayron bo'lib 9. Sonstran bilor. Aka, tirichilikdami egalaridanmi? Egalaridan. Egalaridan. Yurgani qancha? Hozir ko'ramiz do'stlar. Mana yog'lab berish kerak ekan, ha? Prostoy sanon, mana do'stlar, oyna ko'targichlarimiz 342 000 km yurgan mana. Hop. Kelish bo'lsak, avdi sistema kolonkalari bor ekan, ha? Avdi sistemalarini qo'yib beriladimi? Hop. Aka, ochib yuborasiz aka. Aka, ochib yuboring orqasini. Bo'ldi. Hozir ochib yuborilar ekan do'stlar. Ha, kalitni ochiladi. Qo'lni kraska? Ha, fonli kraska, oldi orqasi butunmi? Padramliklari qanaqa? Temiri bitta. Yaxshi. Padramlikni butun mana, do'stlar. Xo'p, taylari yaxshimi? Yaxshi. Temir metan, taylari yaxshi, temir metan o'rnatilgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, oldini bitta ko'rib olsak, oldini ochmayapmiz aka, ko'r, ochib berasiz aka. Davringizga ham bitta urakanmi? Bitta. Davringizga ham bitta uradi. Qanaqa berib uramiz? Granni qilib berib uradi. 3-chi pakalena reduktorimiz, motor ochilgan, ochilmagan? Qilingan, apketkadan chiqqanmi? Apketkadan chiqqan. Akkumulyatori yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Xo'p. Oldilari qanaqa? Normalni, o'rtacha. O'rtacha. Udari yo'qmi oldidan? Yengil yelpi bor. Yengil yelpi. Pulini arzonroq qilib berar ekansiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 3200 ga berib yuboriladi. 3200 ga berib yuboriladi. Aytilishi narxi qancha endi? 3.5 deymiz. 3200 ga sotamiz, sotadigan. Jinda tikka aytyapsiz-da, oldida jinda bor ekan-da aka. Shuning uchun. Hada o'yda javob, razonlari yaxshi. Hamma yo'q yaxshi, mashinada. Xo'p. Uchta atrofida berasizmi yopishganini? Uchta o'tsiz sotamiz. Uchta tepasida beriladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi? Bor, bor, bor. 1 yildan 1 yilgacha variantga imkoniyati bormi? Yo'q, variant imkoniyati yo'q. Bank orqali? Bank orqali. Bitqisa bo'laveradi. Biror oyga ajdaniyasiz-chi? Bo'ladi, biror oyda beramiz. Biror oyga ajdaniyasiga imkoniyati bor ekan do'stlar. Boshqa mashinaga ham kelishdi imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlayni bersangiz, sog' bo'linglar. Svetda ko'ringlarchi, nechinchi yil aka? 2009. Yurgani qancha? Konditsionerlargacha. O, luks konditsioner. O. Yurgani 296 000. 296 000 yurgan, qaytarilmagan. Mhm. Xo'p bo'ladi. Tirichilikdami aka? Tirichilikda. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Nomerdan tanib qolishadi deyshyapti. Ha. Opa. Ochdi deb o'ylayapman-da. Ana, ochildi, oldi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Mana spoilerlar, katta kon spoilerlar o'rnatilgan. Davringizga ham beraverasizmi aka? Variantga, asosan variantga kelishamizmi? Albatta. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi.
Atak holati yaxshi. Ulanmagan-da. Ulanmagan. O'zi chirigan zavodskoy. Xo'p, 4 ta banonimiz. Xo'p, yaxshi. Atak yetib olishga yetadi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Oba. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 4700. Chami bor. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bor, endi 50-50. Oldini bitta ochib ko'rib olsak bo'ladi-a? Padramliklari qanaqa? Hop, bitta yoqinchi bir yo'l ko'rib olaylik-chi endi. Keldik. Ha, hop bo'ladi. 3-3 pakalilar reduktorimiz, gidravlikamiz. Bu nimaga? Chiylashi. Remen. Ha, remendan. Ham remen, o'zi biladi. Men ham biladi. Xo'p bo'ladi. Narxini qancha deyapsiz? 4700. 4700 kami bor. Ha, 4.5 deyman. Yo, aka, sizniki ham bas, bizniki ham bas, o'rtasida qilaylik shuni. Qanchaga bermadingiz o'zi? Bermadik, sizga 4.5 deyman. 4.5 ga ham beraveramiz. Faqat vodiy bo'yicha deb qo'yasiz. Faqat vodiy bo'yicha kelishiladi. Vohaga imkoniyati yo'q deyshodi o'tgan turda. Vohaga ham ochyapsizlar o'zi. Telefon qilib o'raylikmi? Yo, endi. Ha, biror oydan keyin. Biror oydan keyin vohaga imkoniyati bo'lar ekan, sotishdi do'stlar. Cheriz Toshkent orqali sotilishi mumkin ekan do'stlar. Xo'p, aka, buni variant ham qilaylik. 6 oyga, hatto 1 yil demaymiz, 6 oyga. Uzoq muddat emas. Mana men sizga gapirishim kerak edi, uni variant shartda tushdi. Aha. Birinchidan minus tomon nomimizda turadi. Aha. Keyin dollarda bo'ladi. Aha. Keyin yana masalan bizda 3000 dollar qarz bo'lsa 2000 qo'shib olamiz bank. Ha. O'zini nomiga o'tkazib oladi, so'mda bo'ladi. 9 million pul qo'shadi. 2000 dollar qaytdi, 9 million pul qaytdi. Xo'p bo'ladi. Endi variant ko'proq variantga so'rashatsa. Ko'rsin variantga deb kelib turib, kreditga olyapti-da odam. Ha ha ha. 10 million deyapti. Yo, o'zim ham o'zi kreditga olganman aka. Variant to'xtarib turib. Xo'p bo'ladi. 60%lik 10 million, 1 yilda 13 million 250 ming so'm pul bo'ladi. Xohlagan paytda yo'q bo'laveradi. Xohlagan paytda. Ana shu grafikani ham bitta ko'rsatib qo'ying aka. Ko'rsatib qo'ying. 10 million bo'ladi ular. Buni mana. 10 million. Xo'p, mo oyma-oy tushganimi? 1 million 33. Agar 2 yillikni ham ko'rsatib qo'yamiz. 2 yillikni ham ko'rsatib qo'ysak, arzon tushadi. Xo'p, bu 24 millionlikka 19 million. Bu 24 oydagi qanday ekan? Tak. Oyma-oyga sakrasak qana bo'ladi? Oyma-oyga 20 milliondiklik ko'rsatib qo'yamiz, ha? Sakragan bo'lsa, sakrasa bir sum olmaydi ishlatgan kuniga xolos. Shuni sakrab olib ketilaveradi. Boshqa muammo yo'q ekan, do'stlar. Xo'p. Topilmadi, qiyin bo'lib ketdi. Ya, nari grafikda. Ha, bo'ldi aka. Tushuntirib, ha, bo'ldi. Bir yo'l tushuntirib berar ekanlar. Mana. Ne 20 million. Faqat bu to'lovda xohlagan paytda yo'q bo'laveradi. Misol uchun mana bu yerda oyma-oyga to'lasak bo'ladi. 833 ming dan boshlanib 876 ming da tugaydi. Ha, buni xolasim bu yerda to'lab turib 17 million 500 qolayotgan bo'lsa, shu bilan yopiladi. Yopib bersa ham bo'laveradi. Xo'p bo'ladi. 3 oyga to'lab turib, qolganini to'lab bersa ham bo'laveradi. 2014 214 ming. 211 ming kilometr yurgan ekan. Xo'p. Hop, hozir pultlarni olishadi do'stlar. Xo'p, mana ochib qo'yildi do'stlar. Mana. Mana ichki holatlari. Va mashina yonib qopdi shekilli narigisi. Mana do'stlar, 212 ming kilometr yurgan. Xo'p, aka o'zimga ham kelishib beraylikmi? Matiz bor, ustuna kelishaveramizmi? Ana bo'lmasa Vaspetga. Xo'p bo'ladi. Vaspetga ham kelishni imkoniyati bor ekan. Mana. Xo'p bo'ladi. Mana ichki holatlari. Ochildi. Voy, bitta qo'lda qiyin bo'lyapti. Voy, mashina ketib ketgan. Mashina olib ketgan. Yuvib tozalasa bo'ldi. Kalsavat qilib qo'ydi. Hozir yurib keldi. Hozir masli emaydi. Ha, o'zi mana. Zik degan masla, yaxshi ekanmi? Standart tormoz ekan, ha? Standart tormoz ekan, do'stlar. Xo'p, orqalarini ham ko'rsatinglar deyilyapti. Bananiy stoplar ko'rdim do'stlar, mana. Bananiy spoilerlar mana. Ha, davenisi ham bitib o'radimi? Albatta, salondan qanaqa qilsa mana shunday. Zapaska, banan tushdam kirat.
Katta pulda yo'q. Xudo xolasa, tekshirib olaveramiz xudo xolasa. Farqi yo'q, dokument behijolat deyapti. Narxini qancha deyapsiz buni? Narxini endi buni 7.5 deyapsiz. 7 dan ham yana 200 dollar padarka. 68, 67 ga ham beramiz. 60. Bor yana sizniki ham emas, bizniki ham emas. Unda bo'lmaydi. Unda bo'lmaydi. O'zim o'jallab qo'yaman. Yo'q, yemaydigan qilib qo'ydik-da. 200 dollar. Rasxodsiz, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga ham kelishsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Bank orqali bitkazish imkoniyati bor. Misol uchun qolalar setimiz bor. Aha. Bunga misol uchun boshiga 2000 bersa kelishamizmi? Yo'q, yo'q. Ha. Masalan, yarimi bo'lish kerak-da, 3.5 ming. Xo'p, 3000. Oxiri 3000. 3000 dan oxirida kam yo'q ekan do'stlar. Bir nechta mashinalari bor, ularni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Bozorlarni bersan aka, murachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Lacetti avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, rangi qora svetda, dokumenti behijolatmi aka? Dokumenti behijolat. Yurgani qancha? Yurgani shu ochkoli. Xo'p, balonlarimiz yaxshi. Xo'p bo'ladi. Aka tirichilikda? Tirichilikda mana. 250 ming yurgan. 250 ming kilometr yurgan. Xo'p, motorlari yaxshimi? O'ziniki, motor tuxum. Xo'p bo'ladi. Ovoz yo'q deysiz-da endi. Kompensatorda ham ovoz. Kompensatorda? Nima degani endi kompensator? Ovozni qo'yaman. Xo'p bo'ladi. Ovozni ichida tabiiy. Aha, 3-3 pakelikda reduktorimiz, do'stlar. Yaxshi. Kondisionerlarimiz tayyorligacha bor ekan do'stlar, ko'rindi yumikda man gidrolik abris sistemamiz, akkumulyatorlarimiz yashil holatda. Ikkinchi paysa toza. Toza. Xo'p bo'ladi. Yana orqadan ko'rinishlari, orqalari. Xo'p, kraskasi qanaqa? Oy. Kraskasi bor. Kraskasi bor. Kraskasi yetib qildik, butunda mana ko'ringmi, o'zi biladi. Ko'rgan. Mana do'stlar, bu yerlarni ham yechib turib tekshirib olaverasizlar do'stlar. Orqalari butun deyilyapti. Xo'p, zapaskasini kelishsak? Ha, beramiz, padarka. Zapaskasi qolib ketdi. Xo'p, poni yashvit bo'lgan. Ha, yuppa. Yuppa. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 5.5 ming, kami bor. Ha, yo'q. Yopishgan qilib qanchaga bermadingiz aka? Endi bundan biz chinda yo'l qilib beramiz, qimmatimiz bor. Aytaveringki, xo'p, masalan, shunga. Aha. 2.5 ming puli bo'lsa? 2.5 ming puli bo'lsa, variantga kreditga imkoniyati bor ekan, do'stlar. Naqd pulga qanchaga berasiz aka? Naqd pulda bizda kredit 1 soatda yechib olamiz. 1 soatda imkoniyati bor. 2.5 ming puli bo'lsa kelishtirib berilaverar ekan do'stlar. Boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bor. O'shaga velosipedga bo'lsa ham kelishtirilaverar ekan. Xo'p bo'ladi aka. Bozorlarni bersan aka. Ko'raga obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexik avtomashinamiz, rangi oq svetda 2015 luks konditsioner, 3-chi pakelikda reduktorimiz, Dons motor. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yangi mana do'stlar. Salafanlari hali olinmayapti. Xo'p, to'rtta balonimiz yaxshi aka, tirichilikdami yo egalardanmi? Egasidan. Xo'p bo'ladi. Mana oyna ko'targichlarimiz, orqasini bitta ossak. Avvallar mingan ekansiz-da mashinani, ha? Qaram mingan ekan, 182 ming kilometr yurgan mana ichki holatlari, mana do'stlar. Hatto tizilmagan torpedalari ham, bu yerlari ham tizilmagan do'stlar. Xo'p, orqasini ochdik. Toza? Ketmo bor. Qaytdi. Oldida? Nima bo'lganiga? Bo'lgan. Bu yerlari butunmi? Ha, butun. Bu yerlari haqiqatda butun ekan do'stlar. Xo'p, endi orqasini bitta ko'rib olsak, ushbu avtomashinamizni davenizga ham beraverasizmi aka? Davenizga ham berilaverar ekan do'stlar. 100 talik temir metan o'rnatilgan. Zapaska damkirat kuluchimiz bor, orqalari butun. Xo'p. Joylashtiramiz. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming kami bor. Ozroq kami bor. Oltini mo'jallayapsiz aganda aka. Qancha? 6 ga jinday qo'shilsa beriladi. Qanchaga bermadingiz? 58 ga bermadi. 58 ga berilmadi. Mashina purushga. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib turib qolgan variant qilsa-chi? 15-20 kunga iloji bor. Ajdanaga imkoniyati bor. 15 kun, 20 kunga bank orqali ham bitqisa bo'laveradi. Bank orqali ham bitqisa bo'laverar ekan do'stlar. Egalardan ko'ringlarchi do'stlar, yoqsa telefon qilaveringlar do'stlar. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Nexia 3 avtomashinasi 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Nima desak? Malibu yo'qmi? Yo'q, Malibu hozir o'tganim yo'q aka. Xo'p, yurgani qancha aka?
480 ming? Ha, 180 ming. Yevrotor xo'p bo'ladi. Deganda mana ichki holatlarni hozir ko'rsatamiz do'stlar. Prostoy salon oyna ko'targichlarimiz biroz miyga chalg'ib qoldi ko'pchilik odamlar o'rab olgani uchun. Xo'p, mana ichki holatlari. Holati yaxshi. Tak kobrilar tashlangan, orqasini ko'rib olsak, keyin oldiga o'tamiz. Batafsil ko'rsatishga harakat qilamiz. Berga nima qilgan? Petno xolos. Ichiga o'tmagan, o'zi petno. Chinda tizilgan ekan-a. Aka egalardanmi yoki tirichilikdanmi? 90 talik temir meta o'rnatilgan. Nima desaga? Tirichilikdanmi yoki egalardanmi? Tirichilikda. Xo'p bo'ladi. Zapaskalarimiz yaxshi holatda. Kraskasi toza? Toza. Davenizga ham berilar ekanmi? Gidrolniki berilar. Gidrolniki berilar. Xo'p bo'ladi. Bu yerda mana shunday defektlari bor ekan. Yerlarida, yerlarida. Xo'p. Aka bizni ham chiqarib yuborasan? Xo'p bo'ladi aka. Hozir 3-3 paketlik reduktorimiz, gidrolikamiz, ushbu vaqtda mashinasi ABS sistemamiz, bez konditsioner. Xo'p. Aka narxini qancha deyapsiz? 7.5 mingdan tushib beriladi. 7300 ga beriladi. Qanchaga bermadiz aka sir bo'lmasa? Sir bo'lmasa 7 ga bermadim. 7 ga bermadingiz. 180. O'sha bermaganingizga deqqoni minaman desa-chi. Yo'q, bermaydi. Yalinib iltimos qilsa beriborishimiz ham mumkin. Ana bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga? 400 da sotish. Jinne mindirib bo'lmasa, yalinmasa olib ketaveramiz xohlasa. Boshqa mashinaga barterga? Barter yo'q, naqdga beriboraman. Naqd pulga boshqa mashinaga barterga? Prostoy ekan o'yinlari. Boshqa mashina toza bo'lsa alishtiriladi. Xo'p bo'ladi. Bank orqali ham bitqisa bo'laveradimi aka? Xo'p bo'ladi aka. Bozorlaringizni bersak, sog' bo'linglar. Ochilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi. Holati ideal holatda. Sambifer o'rnatib beribsiz-da aka. Yurgani qancha? 300 ming yurgan. Balonlarimiz yaxshi. Motor holati yaxshimi? Tiniq. Aka tirichilikdami? Dehqonidan. Xo'p bo'ladi. Mana oldindan ko'rinishlari 18 motorlik, 16 klapanlik gidrolikamiz, akkumulyatorimiz yaxshi yashil holatda. ABS sistemamiz, 3-chi paketlik reduktorimiz, konditsionerlarigacha bor. Xo'p, rasxoti yo'qmi motorda? Xo'p, hadovi yaxshimi? Hadovi qilindi. Xo'p bo'ladi. Ejikar pultlari. Laklenkasini yopishtirib qo'yish kerak ekan-a. Xo'p, orqasini ko'rdik. Mana zambuferlar o'rnatilgan. Ideal holatda ikkinchi payssami bu? Toza 2. Toza 2-chi payssa mana do'stlar, ko'rindigi umiddaman. Mana yopiq ko'rinishlari chexol polni o'rnatilgan. O'sha bu avtomashinamiz kraskasi qanaqa? Oldida ozgina kapotda. Kapotda mana shuncha bo'ladi. Shu tosh tushgan. Aha. Ozgina bor. Atak holati yaxshi. Do'stlar, bu yerlari ham yaxshi holatda, ichiga o'tmagan ekan. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 7200 dan shuradan. Voy. O'nyoqda 6.5 ga ko'rdik aka, yo'lida qiling, 300 ming yurgan ekan. Yangida 11. Ha, 11 yurgan. Xo'p bo'ladi. Qanchaga bermadingiz aka? 607 ga berilmadi. Jinni qo'shilsa ketadi. Boshqa mashinaga barterga? 18, 20, 19 Damazga barter bor. Damazga barterga kelishning imkoniyati bor. Aka shuni syomka qilyapmiz aka. Boshqa mashinaga barterga kelishning imkoniyati bor. Variant imkoniyatichi. Variant imkoniyati yo'q. Bank orqali bitqizsa-chi? Bank orqali ham bitqizsa bo'laveradi. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringizni bersak, sog' bo'linglar aka. Bizdagi Next 2 avtomashinamiz rangi oq svetda. Ko'ringlarchi, 2015 oxiri deyilyapti. Konditsioner, gidrolikamiz, dons motorimiz. Benzinda yurganmi? Qancha yurgan? Jindekam 6000 yurmayapti-da, bashting. Xo'p, balonlarimiz yaxshi, 4 ta balonimiz. Xo'p, aka, shuni ko'rib olaylik. Rasa bozor qizidi, do'stlar. Mana oyna ko'targichlarimiz. Xo'p, mana egalaridan. Aka egalaridan-a? Egalaridan. Xo'p bo'ladi, mana chexol poli qilib, chiroyli qilib, navorot qilib, ko'prik tashlasak, pul to'natsak bo'ldi, xudo xolasa. Sizilgan, qirilgan joyi? Toza. Xo'p, davenizga ham beraverasizmi aka? Yo'q, davenizga. O'tqizib olsa yaxshi bo'ladi. Xo'p, bular orqasini bitta ko'rib olsak endi. Mana orqasini bitta ko'rib olsak, oldida klientlar, odamlar o'rab olgan. Ko'rishayapti mashinani. Mana. Oba, mana zapaskamiz. Chiziq o'chmagan ekan.
biraz o'sha chang o'rnagan hisobiga xira bo'lib turibdi, chizig'i ko'rinmayapti. Yaxshilab qarasangiz chizig'igacha turibdi. Xo'p, aka narxini qancha deyapsiz? 7800 kami bor. Aha. 7800 kami bor, jinni tikka aytyapsiz-da, yo'lda qiling. Bugun sotib olaylik aka. 703 ga bermadingiz. Agar minaman degan odam bo'lsa, bermagan narxingizga ha, 50 so'm 100 so'm qo'shilsa berib yuboraman. 100 ning tepasida qo'shilsa berib yuboraman deyilyapti. Aka, jinni ajdanasini ham qilib berasizmi? Naqdga kelishiladi. Bank orqali bitqizsa-chi. Imkoni bo'lsa bir oyga jinni yo'lini qilib bering. Pulimizni to'plaguncha. Pul topshiriladi. Bankka topshirib turib boshqa mashina olmoqchisizlar. Xo'p bo'ladi. Faqat naqd pulga kelishlarga do'stlar, bozorlaringni bersangiz, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Captiva avtomashinasi 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomashinamiz, hop, tashqarilari 3, oldamli sopkalari. Xo'p. O'zi birmi? O'zi bir. To'rtta balonimiz yaxshi. Yurgani qancha aka? Bejigar pul. 219 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p. Navorot qilgan ekansizlar-da, polnisti. Xudolasa, mana. Aka egalaridanmi? Aquaprint. Yotirichilikdanmi? Egalaridan. Xo'p, bularda mana do'stlar, rullar AMG bo'lganda ham bu yerlari mana. Monitorlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga, avtomat korobka, abagrev sidinalarimiz, chexollar o'rnatilgan, koja salonga material o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga bu yerlari yumshoq koja material tashab qo'yilgan. I zadni vid передний kameramiz jihozlangan. Kraskasi qanaqa aka? Toza. Kraskasi yo'q, toza. Xo'p bo'ladi. Bu yerga nima qilgan aka? O'zi zavodskoymi bu yerlar? O'zi shuna kelgan, yaxshi sepmagan. Ha, zavodda yaxshi sepmagan. Xo'p bo'ladi. Bu ikkili motormi yoki 2 to'rlimi? Boshqacha motor. Lasetti motor. Uchinchi pakalina yo'q, to'rtinchi pakalina. To'rtinchi pakalina Euro italyanski gazlarimiz, gidravlikamiz, ABS sistemamiz, akkumulyatorimiz yaxshimi? Zo'r. Motor rasxoti yo'qmi? Motor rasxoti yo'q. Xo'p, deganda podnoshkalarimiz mana do'stlar, mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p, daverniskan beraverasizmi aka? Daverniskan? Daverniskan beriladi. Xo'p. Egalaridan puli yangiroq bo'lish kerak. Mana 65 talikdan ikkita Captiva so'raganlar uchun. Xo'p. Mana yerda kolonkalarimiz ham bor. Pioneer 500 voltlidan. Ova. Aka, narxini qancha deyapsiz? 11.5 kami bor. 11.5 kami bor. Aka, naqd pul bersak qanchaga kelishib qolamiz aka? 11 ga yaqinroq. Shuncha tikkaroq aytyapsizlar-ku, yo'lda qilaylik. Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa, mashina prush qilgandir. 10.5 ga berilmadi. Jinda ustiga yumalasa, dehqonni minayotgan bo'lsa, berib yuborasizmi? Dehqonni minayotgan bo'lsa, berib yuborilar ekan, do'stlar. Ha, foydalanmasdan berib yuborilar-da, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Next 3 ga barterga kelishiladi. Yarim pulimiz naqd bo'lib turib qolganini variant qilsa imkoniyati bormi? 6 oy 3 oyga variantki imkoniyati? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishilar ekan do'stlar, pul zaril deyilyapti. Ushbu avtomashinamiz zudlik bilan sotilar ekan, xudo xolasa. Bank orqali 10-15 kunda bitqizsak. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Captiva avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 3-chi pa'isi. Yo'q, 2-chi pa'isi. 2mi bu? 2-3. 2-3. Xo'p bo'ladi. Balonlarimiz mana yaxshi holatda. Yurgani qancha? Mana do'stlar, aquaprint, oyna ko'targichlarimiz, mana ichki holatlari. Xo'p. 83500. 83500. Xo'p bo'ladi. Aka egalaridanmi yoki tirichilikdanmi? Yo'q, dehqonchilik. Xo'p bo'ladi. Dehqonlarimiz. Kobriklar tashalgan, chuqurlarimiz, xo'p, abagrev sidinalarimiz bor o'rtada. Ushbu avtomashinamiz mana yoppa ko'rinishlari, koja salon. Xo'p. 7-chi o'rindiq ham bor ekan, ha? Orqada metan. Orqada metani bor. Kobriklar tashalgan. Kraskasi qanaqa? Bitta qanotda. Mashxonatda? Mashxonatda kraskasi bor ekan, o'zini kiradi-no, ya?
Radnoy obunada. Dəbəniz kəyəm bir orasım əgə? Dəbəniz kəyəm bir oradı. Bana 3 abiyon motor. Uşbu avtomaşinamız kondisyoner. Uşbu 3 pəkələyində reduktorumuz, akkumulatorlarımız yaxşı. 2-də. 3-cü pəkələyindədən 2-də. Metanlarımız, biyodlarımız, zaprapkı üçün joyumuz. Xop, aldı da zaprapkamız. Tək, deyəndə arqasını bir tək yoruvasa gəndə. Mənə. Dostlar, biyodları. Biyodları açılı gəndən əkən. Tək. Mənə. Şü deyəm, ideal qılıb. Çot kek peşti biyodlarını. Hop, 65-50'den 2'de, həkə? 65-50'den 2'de. Qançı yürü yaptı bunu bilən? 180.000 kilometre yürü yaptı. Hop, bana tek kısımları göründüğü müddaman dostlar. Hop, aldı orka tortadı. Zapaskalarımız yaşı. Oba. Hakan arkını qançı deyirsin lan? Boluş 11.000. Boluş 11.000? Kamı yok. Qanchaga bermadilar ya, aka sir bo'lmasa? Endi yil. Birinchi bozori. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Bor-bor. Bo'lib berish varianti yo'li? Bunisini 1-2 oyga ajlanachi. Bo'ladi, gaplashamiz. Kelishib olishimiz mumkin. Bank orqali ham bitqisa bo'laveradi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Do'stlar, egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Mana do'stlar, avtomat korobka, abagrav sidinalarimiz yo'lda qilib kelishtirib berishadi xudo xolasa. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Shu mana navbatdagi Captiva 4 avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar, holati ideal holatda, umuman rasxoti yo'q ushbu avtomashinamiz. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p, aka, yurgani qancha? Yurgani qancha? Biznikimi? Aha. Yurgani 200 mingdan oshiqroq. 200 mingdan oshiqroq yurgan, mana do'stlar, bo'ldi, aka, tushmay qo'yasiz. Cadillac Electrolik ekanda. Xo'p bo'ladi. Ko'sha salon, parfyumli bo'lganda ham abagrav sidinalarimiz bor. Bu yerda, hop, hozir nay tomondan o'tsak. Xo'p, oldi orqasini bitta ochib qo'yasiz, aka. Xo'p, mana. Davenskiga ham berilaveradimi, aka? Davenskiga ham berilaveradi. Mana 3 abiyon motor, ushbu avtomashinamiz. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ABS sistemamiz kattakon, u orqada joylashgan. Xo'p, akkumulyator nay tomonida. Xo'p, mana. Deganda, xo'p, stabilizator tugmalarimiz bor bu yerda mana. Stabilizator tugmalarimiz qorga qarshi o'sha pastliqqa sig'anmasligi uchun ha u. Hop. Abagrav sidinalarimiz, ruchnoylarimiz, ushbu avtomashinamiz avtomat korobka, koja salon. Hop aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Egalardan. Egalardan. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Hop bo'ladi. Deganda mana. Hop, orqasini bitta ko'rib olsak, mana do'stlar. Hop, sensorli datchiklarimiz, deflektorlar. Ora. Mana. Ora. Mana buyurlari. 7-chi o'rindiq ham bor ekanda. 7-chi o'rindiq bor. Bu yerni olib turib, tortsalar ham ko'tarilaveradi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Ana. Kraskasi toza. Kraskasi toza mashina. Petnurak topgan? Yo'q. Yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 17.5 deyapsiz. Sizga tushib beraman. 17.5 tushib beriladi. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Boshiga 10.000 bersa qolgan gaplashaveradi. 10.000 bersa variantga kelishilaveradi. Xo'p bo'ladi. Bank orqali ham bitta qilsak bo'laveradi. Boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor, xudo xolasa. Oxir aka, sizniki ham bas, bizniki ham bas 7.000 dan boshlasak bo'ladimi aka? Bo'ladi. Imkoniyati bor. Xo'p bo'ladi. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar aka. Hattagi Captiva avtomashinamiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz. Ko'ringlarchi, 3-chi pozitsiyada yopiq ko'rinishlari. Xo'p, 40.000 km yurgan. Balonlarimiz yaxshi. Ushbu avtomashinamizga pultlari bor. Xo'p, egalaridan ushbu avtomashina mana yopiq ko'rinishlari, akvaponik o'rnatilgan, oyna ko'targichlarimiz, rullarimiz 3, toza 3, toza 3. Kobrilla tashalgan. Xo'p, oldin ossak. Mana bo'lsa, bunda ham stabilizator tugmalarimiz, o'sha qorga, sirpanishga qarshi sistemamiz bor. Abagrav sidinalarimiz, parking sistemalarimiz, ya'ni ruchnoylarimiz bor. Xo'p, podnoshkalar mana bo'lganda ham ultrali. Xo'p. Aka, davenskiga ham beraverasizmi? Ha, davenskiga ham beriladi. 3 abiyon motor. Kondisioner. Benzinda yurganmi? Ha, poni benzinmi? Poni benzinda yurgan. Aha, gaz o'rnatilmagan. Xo'p, akimni. Endi yurdi.
Hiç kaç yürüme gel, 40 bin yürüme kirasız fazla. Fazla. Bu turup boyun maşine, doğru mu? Kem yürüme. Ha, turup kem yürüme maşine. Top oladı. Bu mokri asfalt taçı mı? Çoko. Çoko da? Çoko. Top oladı. Çoko süvettiyken dostlar bana. Arkadan görünüşleri. O sensör nidatçilerimiz. Şu bu hafta maşinamızda. Belki metrimiz şette bir toradım ha ki? Toradım. Alo, sana gelin randevran sağ olasın. Afar meni akıllı ne oradı? Mana. 7 torunda. Propon atıp Rossiya katına varsa bol oradı. Keçe günü abunatçılarımız sonra geldi de. Oşke maşina pazarına yolu açıldı mı? Açıldı dostlar. Huda olasa eğer karantin kattık olmasa şu halette, açı halette durarken huda olasa. Hop, kiraz kes toza? Toza, toza. Az toza. Kiraz kes toza. Narxini qancha deyapsiz? 18. 18 mi? 17 yarım. 17 yarım. Bu 202 de, bundan oldingisi 202. Akam 2. Ha, 202. Kelishtirib beras. Aka buni variant qilsak bo'ladimi buni? Qanday? Buni. Variantini mi? Aha. Jipchi yetmay qolsa qilamiz. Ana pomni nimaga yo'q. 1-2 oyga. 1-2 ming yetmasa, masalan, qanchaga bermadilar buni? Bu bazar yine de endi ochiq deydi. Bazar endi boshlandi. Xudolasi yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Ha, telefon qilib. Bank orqali bitirsa ham bo'laveradimi? Aka. Kelishamiz-da. Egasi telefonda beramiz. Aha. Xudolasi. Xo'p bo'ladi. Bozorlayin versan ekan, sog' bo'ling. Malibu so'ragan obunachilarimiz uchun oppoq Malibu avtomashinamiz. Ko'ringlarchi do'stlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, holati ideal holatda 84 ming kilometr yurgan. Xo'p, balonlarimiz yaxshi bo'lganda ham. Tegmaymi? Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Oyna ko'targichlari o'zingiz minib keldingizmi, qori? Yo'q, otam meni kelishdi. Yo'lda qilib kelishtirib berasizlar, aka, xudo xolasa. Xudo xolasa mana sizdinalarimizni pamintlari, o'sha jildirishlari, do'stlar, avtomat korobka, ushbu avtomashinamiz mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p, rasvoti yo'q. Yo'q. Rasvoti yo'q, xo'p bo'ladi. Pakalini metani bor. Pakalini metani. Sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, deganda ushbu avtomashinamizda pultlari bor. Xo'p, davingizga ham beraverasizmi aka? Ha, davingizga ham beriladi. Bu necha abyom? 2 to'rmi endi? Yo'q. Uni badiyoni ma'lumot olmayman. Agar kulish tegmagan. Kulish tegmagan, xo'p bo'ladi. Yevrotor italyanski gazlarimiz, ABS sistemamiz, ushbu avtomashinamiz akkumulyatorlari yaxshi aka. Akkumulyatorlari yaxshi, xo'p bo'ladi. Kadr uzilib qoldi, jinda telefon qilib olishdi. Xo'p. Tonirovkaga ruxsati bormi? Bor. Tonirovkaga ruxsati bor. Xo'p, orqalarini bitta ko'rib olsak, mana do'stlar, sensorli datchiklarimiz. Xo'p. Ana. Xo'p. Gaz o'rnatilgan. Metan, pakalini metan bor. Yevrotor italyanski gazlarimiz. Zapaskalarimiz ham bormi? Bor, bor. Xo'p bo'ladi. Yaxshi ha holati. Holati yaxshi. Kraskasi qanaqa? Xo'p. Aka narxini qancha deyapsiz? Narxi 17 ming. 17 ming kami bor. Bular qanchaga bermadiz aka? Kelishamizda telefonda yozsa, o'sha kelishini o'radi. Variantga ham qilish imkoniyati bormi? Variant ketchapcha yetmasa, beramiz. Variant ketchapcha yetmasa, kelishtirib berilar ekan. Xo'p bo'ladi, bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Biz uchun Matiz avtomashinasi, ko'ringlarchi do'stlar, nechinchi yil aka? 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari toza, tegmagan. Yurgani qancha? Yurgani 83 ming. 83 ming kilometr yurgan best. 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 Motorlarni ham ko'rsat. Xo'p bo'ladi, mana do'stlar, motor kulish tegmagan deyapti. 3-chi pakalini reduktorimiz, gidravlika konditsionerlarimiz, ushbu avtomashinada antifrizlarigacha bor ekan, ha? Ha. Hamma emblemalarigacha. Xo'p bo'ladi. Kulish tegmagan. Xo'p bo'ladi. Davingizga ham beraverasizmi, tog'a? Davingizga ham beriladi. Kraskasi qanaqa? Kraskasi shilinganiga bo'lgan. Shilinganiga qaysi tomonda? Mana eshigida, endi nari eshigida. Ataylar mana undaqini ochib qo'ydim. Kelib ko'raman deganiga birov ko'rib olaveradi deb. Ha, ashkalargacha. Budari yo'q degan maqsad. Shilinganiga bo'lgan xolos. Atak holati yaxshi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz? 4200. 4200 kam bo'lgan. Qanchaga bermadingiz? Hali so'na bo'lgan yo'q. Birinchi bozorda. Birinchi marta chiqishim. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barterdan pul kerak. Qo'shnim uyini olib bersa, olib beraman. Mashina purish qilgandir?
Bilmiyorum ama makine turuşlarını tanımıyorum. Yolda akıllı geliştirip biraz sağa da olası. Başka maşinayı. Belki orkali bitki isteyen buladın bunu. Kelişen bugün. Onun üstüne kelişilerdi. Hobolar dostlar egelerinden, o şeydeki kollarından yolda akıllı geliştirip erişerdi. Bozolayını versenken sağ ol ile. Buracılarımız için Nabat'taki Matiz avtomaşinamız MX Space'de. Neçinci yıl ege? 2010 yılda işlep çıkarılgen ege bana dostlar. O... 8 milyon ege, yürüme ege. Ha, yürüme ege, turgen ege de. İçilme ege bana, Radnoy. Radnoy balonlarımız hoboladı. Hop, mana hazır. Probeglerini hem kursatamız, mana aynı kötüler gişleri. Pol Lux, mana yürgeni. Lux kendisinerli. Avrupa ise geç kanı gendi. Aldın açılıyor, arkasını açıp kursatı varamız dostlar. Eke tırçılıydı mı, egelerden mi? Egelerden, hop oladı. Hop, kullanma kitapçalarımız mana. Kapayları bırakken dostlar. Hop, mana. Sapas balonu düşmeyen, hop oladı mana. Peçet arkaları. Hop bu yerleri bana dostlar. Peçet bu yerleri hem kızıklar için. Hop Radnoy. Hem yoga 3'telik motor. Kendisiyenler giderlik. Antifriz. Şu hafta maşinamız akümülatörleri yeşil. Yaxşı kalıttı. Hop. Pet ne olarak topka? Yok yok. Ne kadar yok. Balon hali geçirme gel Radnoy. Hı hı. 2010. Hı hı. Narhan. Gülüş deyelim gel. Gülüş deyelim gel. Ha dostlar. Torun bir gün bitti hemen. Üç deyim ege. Hop, narhını kança diyorsun ege? 4600 gibi bir oranız, ahırı. Ahırı 4600 gibi bir oranladı. Boşuna pırış kıyandır ege? 4300 gibi. Vermediyiz, 4300 gibi. Şimdi koşulsa kete adı da olası. 4600 kısa verirken. 4600 kısa verirken, boşu maşına ege bertirgin inköniyeti var mı? Yok. Bolu veriş varianti oluyor ki? Yok. Fakat nakt ya. Bank orkali bitkisi için. Bank orkali bitkisi keliş olarken biz. Bırak oraya gençler ne kadar orası mı ki? Bunu sinyalim ki onu yatıp orayken. Bozolayını versenken sağ ol ile. Abunacılarımız için Tico avtomaşinası Radnoy'dan minemendik abunacılarımız için. Bu avtomaşinamız 2001 yılda işlep çıkarırken rengi oksivitti. Hala motoru göç açılmadan diş yaptı dostlar. Atlan akümülatörü anlatılırken kreskası tozda. Hala zapas kasiyem düşmeden diş yaptı. Ben onları yakışı. Putları anlatılırken. Pultu anlatılmadan eken. Kulüp eken. Eki açıştığın köneyeti var mı bunu? Az arkaların kurağımız dostlar. Bana. Oba. Haleti yakışı. Turun. Zapas kenarımız yakışı. Haleti de Radnoy peçetleri geçe turuptu mu dostlar? Radnoy peçetleri geçe. Haleti yakışı. Açıldı. Ha dostlar. Bana. Aynı kütergiçlerimiz. Yok bir korunuşları. Rulları anlatılırken. Hop. Piyanir. Maytifonlarımız. Keçe Tico soruşkenide, Tico'lardan köprak kursatın deyişkenide. İmkanı barca hareket kılıyapız dostlar. Polikler taşınırken, bu hafta maşinamız biraz pulu kımmat olarak, lakin pulu arzıydı deyiş yaptı. Eken arkını kança dileyin? Ha? Turmi kambı var. Ha, kuda olası. Başka maşine gelip gelişler mi? Vakti pulu oranı. Vaktiden pulu oranı. Barterga imkoniyati yo'q ekan do'stlar, yo'li taqilib kelishtirib berishadi do'stlar, bemalol mashinani haqiqatda o'sha kraskasi toza, petnorex topga chizilgan, qirilgan joyi yo'q deyshadi. Pultda ham pultda yurar ekan do'stlar. Mana pultni bosishda yurdi. Yaxshi. Bozorlayni bersan-ka. So'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Tico avtomashinamiz do'stlar, ko'ringlarchi, Koreyskiysidan so'raganlar uchun. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Yangi. Aka egalardanmi yoki tirishlikdanmi? Tirichilikda xo'p bo'ladi. 2005 dedingiz mi? 95. 95. 95. Nechtalik korobka? 5 talik korobka. Chexol poli qilingan, kobriklar tashalgan mana do'stlar. Bir dona bo'lsa ham xato. Xo'p. Tirichilikda kraskasi qanaqa? Kapot qanotda xolos. Ichkadir uzilib qoldi. Kraskamiz ichiga o'tmagan ekan, holati yaxshi. Davenizga ham berasizmi aka? Beraman. Davenizga ham imkoniyati bor. 3 talik motor. Xo'p, Atlan akkumulyatorimiz yaxshi holatda. Mana, oldilari butun. Xo'p, bu yerlari mana do'stlar, yaxshi holatda. Aka, narxini qancha deyapsiz? 2600 dan tushiriladi. 2600 dan tushib beriladi. Ikkini atrofida bitib qoladimi? Tepasida qanchaga bermadingiz, sir bo'lmasa? 2200 da tepasida? Yo'q, tepasiga yumalasa beriladi. Boshqa mashinaga barterga? İmkoniyati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib turib qolganini variant qilsa-chi o'zaro. Faqat naqdga kelishiladi.
dostlar yolda kalıp geliştirip verişe de yoksa bazarlayını versen ki sağ ol iyiler.